qachonki yetimxonadagi qizlarni nima deydi zo'rlab ochiqda qolayotsa-yu bitta qanaqadir nashidan bir narsani tarqatgan bola qamalib ketayotgan vaqtda shuni sudlar qilyapti-ku. Siz shunaqa ahvolga kelib qolganimiz bir sharoitda boshqa nimaga qanday baho berish mumkin? Nimaga ajablanasizing? Siz yana ajablanasiz, pul bilan bog'liq nimadaga ajablanyapsiz? Biz ma'mularga o'sha ko'rib turibmiz-ku shunchalik darajada. Bitta telegramda tushunmay bir narsani jo'natib qo'yganicha qamalib ketyapti-yu. A bu yoqda zo'rlaganlar, u amaldor bo'lganicha yuribdi. Ya'ni shuni ham ko'ryapsiz-ku. Eng yomoni bilasizmi nima bu? Ishonch masalasi davlatni qonunlariga va davlatga ishonch kerakmasmi degan savol bo'lyapti. Ya'ni bu eng katta aslida kuch bo'lishi kerakda, fuqaro va davlat o'rtasidagi eng asosiy garant bu ishonch o'rtadagi.